Assalomu alaykum, qadirdonlar. Yana paxta dalasidamiz. Blager keldi, blager. Bir kasang suv ham ber. Xola xormang. Ana. A necha kundan beri terasiz xola paxtani? Paxta boshlangandan beri beryapti paxta. Ana. 1 oy bo'ldi paxtaga. Paxtaga 9-chi sentyabrda boshlanadi hozir. 8-chi deyarli 1 kun kam 1 oy. Mana paxta. Hoppa. Bir oydan beri to'xtamay teryapmiz. Bizda 100 ta odam. Paxtani ko'tarib bering. 1560 so'mdan. Bu kamdi? Ana. Azam bo'va, kayfiyatlar zo'rmi? 1008 bo'lsin-da. Ana samovar qaynayapti. Ha, YouTube'dan chiqasizlar. Mana paxtani ko'rsatdim. Mana samovar qaynayapti. Abitga kelaver asla mana shunday sharoit bo'lyapti. Hamma narsa bor, ertachi boshlab, piskazim aka. Qozonni ham, qozonni ham ko'rsat, qozonni. Ha, keyin, keyin ko'rsatasiz. Mana power bomb yana xizmatda. Mana osh pishyapti. 3ta tilichka. Sohfaga katta bir gatlardan. Paxta ekan, ha? Oyna bo'ladi.